Xo'p desangiz, yutganingiz shu. Kulib yuring, yo'qolsin qayg'u. Shukronalik eng go'zal tuyg'u. Asabingiz asrang, qadrdon. G'iybat joydan shataloq oting. Yomon do'stni tekinga soting. Erta turing va erta yoting. Asabingiz asrang, qadrdon. So'zingiz oz, oz bo'lsin tom. Shirin bo'lsin hamisha kalom. O'zingizni seving, bas, tamom. Asabingiz asrang, qadrdon. O'tirgandan yurgan yaxshiroq. Xastaliklar bo'lg'usi yiroq. Har narsaga siqilmang, o'rtoq. Asabingiz asrang, qadrdon. Bahs bo'lganda bittadan qoling. Yomon so'zni hazilga oling. Dilozorni Xudoga soling. Asabingiz asrang, qadrdon. Goh baloni sotib olamiz. Xom sut emgan noshud bolamiz. Tiklanmaydi asab tolamiz. Asabingiz asrang, qadrdon. O'ynab kulib shodlikka to'ying. Gumonlarni ko'zini o'ying. 5 kungina yashaymiz, qo'ying. Asabingiz asrang, qadrdon. Kayfiyatni ko'taring doim. Yurak baxtga to'lsin lim-molim. Barchasiga qodir Xudoyim. Asabingiz asrang, qadrdon. Muallif Malika Salimova. Ijroda esa Sevara bo'ldi.